Agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, Tojmurod aka, agar yangam uyda bir kun bo'lmay qolsa, o'zingizni qo'yarga topolmaysiz joy. Qozoningizda yonib ketar moy. Aka, sizning holingizga voy, agar uyda yangam bo'lmasa. Mana u kiyimingizga in qo'yadi bit, ko'rpachaga chiqib yotar it, kadilarda achib yotar sut, agar uyda yangam bo'lmasa. Tutab qolar yoqsangiz o'chog'ingiz, to'lmaydida bag'ringiz, quchog'ingiz. Aka, garantiya bir haftada chiqib ketar pachog'ingiz, agar uyda yangam bo'lmasa. Dasturxonda nonlaringiz qotadi, par yostiqlar toshday bo'lib botadi, uxlamasdan tonglar otadi, agar uyda yangam bo'lmasa. Ayol zotin asrang ey banda, dushmanlaringiz qilmasin xanda, quvvat mador ketadi tanda, agar uyda yangam bo'lmasa. Yanga, bugun ayollarni maqtadi demang, erkaklar ham xonadonning yonib turgan chirog'i. Hech bir xonadonda yonib turgan chiroq o'chmasin. Shoir bekorga aytmagan: erkaksiz o'choqda alov qaydadir, xilvatda chayxona palov qaydadir.